Atiga 18 ming so'mdan futbolkalar ko'rishinglar mumkin. O'zim ham kiyib oldim. Agar sizlar 6 ta xarid qilayotgan bo'lsanglar, 99 ming so'm qilib beriladi. Ko'rishinglar mumkin. 18 ming, 18 ming, 18 ming. Mana buni qaranglar, qora расцветка si ham bor. 18 ming. Bularimiz ham 18 ming. Bu ham 18 ming. Mana buni qaranglar, bularimiz ham atiga 18 ming so'mdan. Bu tomonda ham mana расцветка lari bor, ko'rishinglar mumkin. O'zim kiyib oldim, mana bu расцветка sidan. Men kiyib olganda boshqacha rangi mana. 18 ming so'm. И mana bu Manchester Cityning formasiga o'xshatganidan bularimiz ham 18 ming so'm. Qaranglar, kommentariyada yozib qoldiring, 18 mingga arziydimi, arzimaydi? Mana o'zim ham kiyib oldim. Xo'p, tepada ko'rib turgan ko'ylaklar bormi? Yangi uzun sviterlar bormi? Yangi kalta futbolkalar bormi? Narxi atiga 55 ming so'mdan ko'rishinglar mumkin. 55 ming, 55 ming, 55 ming, 55 ming. Mana buni qaranglar. Materialni qaranglar. Voy voy, ushlasanglar shunaqa maza qilasizlar. Atiga 55 ming so'mdan xarid qilib olishinglar mumkin. Voy, mana bu rangni qaranglar. Trenddagi rang-ku. 55 ming so'm. Xullas, mana shu qator, tepa qator boshidan oxirigacha atiga 55 ming so'mdan olib olishinglar mumkin va shirin bola, shirin inson bo'lib yurishinglar uchun biz sizlarni o'ylagan holda atirlarni olib kelib qo'yganmiz turli xilidan. Mana buni qaranglar. Bu anaqa Sephora Martin klientlar deb olib qo'yganmiz, lekin qo'yib beramiz. Pastdagilar bormi? Ha, bular bor. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Bularimizni narxi shu videoga like bosib, bizga obuna bo'lib kelganlarda, sizlar bahona sep bo'ling, o'zi septirib bitadilar. Narxi 199 ming so'm va 199 ming so'mni ichiga xohlasanglar bitta сумочка qo'shib olasizlar, e'tibor beringlar. Yo'q, menga sumka kerak emas desanglar, bitta kepka qo'shib oladi, to'g'rimi? 199 ming so'mga shunda ikkita narsa bo'ladi. Xo'p, bu atirlarimiz analik, дубайский atirlar bo'lib, hidi indamay 2-3 kun turaveradi. Boshqa joylar surishtirdim, eng arzon joyda ham atir dozini 250 ming sotilyapti. Bizda atir bilan birgalikda yana bitta bonus qo'shib olasizlar, yoki сумочка yoki kepka qo'shib olasizlar. Narxi atiga 199 ming so'm bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, брендовый, трендовый atirlar, hammasi Dubayniki. И sizlar yo'q, menga ozroq kerak, проба qilib ko'rmoqchiman desanglar, 10 milligramga quyib beramiz. Narxi atiga 30 ming so'm bo'ladi. Bu ham necha marta sepishga yetadi? Ikkita sepishga yetadi, Ikkita bemalol. sepishga yetadi. Narxi atiga 30 ming so'm bo'ladi. Проба ga olasizlar, yoqsa bemalol olasizlar. И ro'molchalardan tortib, e'tibor beringlar, ro'molchalardan tortib kepka, bu tomonda mana ich kiyimlar, bosh kiyimlar, ремень lar, oyoq kiyimlar mana ko'rishinglar mumkin. Erkaklarimiz uchun kerakli bo'lgan kiyim-kechaklar deyarli barchasi bor. Keladlar, o'zimizdan ishlatib ketadi. Xo'p, bu tomonda ko'rib turgan oyoq kiyimlar premium klassdagi oyoq kiyimlar bo'lib, narxlari aralashma narxlarda. Kimga qaysi biri yoqsa, shundan skrinshot qiladlar. 90lik 880 55 66 ga yozib заказ qiladlar. Bularimizni ham narxi aralashma narxlarda, qaranglar. Sifatlari zo'r, ko'rishingiz mumkin. Xo'p, tepadagilarni tushuntirdim. Tepadagilar hammasi 55 ming so'mdan, taxminan bir 80 xil, 100 xili bor. Atiga 55 mingdan Xitoyda mahsuloti. Va pastdagi kiyimlarimizni to'xtalib o'taman. Bularimiz 99 ming so'mdan. Lekin shu videoga like bosib, bizga obuna bo'lib kelganlarga men internetdan keldim desanglar yoki men internetdan заказ qilyapman desanglar, 75 ming so'm qilib beriladi. O'rtoqlar, e'tibor beringlar, shu yerda o'zida 24 ming so'm скидка, internetdan ko'rib keldim desanglar bo'ldi. Pastdagi любой tovar bor-ku, futbolka, finkalarimiz atiga 75 ming so'mdan sizlarga aylanadi. Ikkita olayotgan bo'lsanglar, narxi 150 ming. Voy, mana buni materialini qaranglar. Sevdim lekin materialni bor. Badaninglar maza qiladi, o'zinglar juda his qilasizlar, qulay his qilasizlar. 75 ming so'm, oxirigacha 75 ming so'm. Futbolkalar va finkalar va 75 mingdan va shimlarimiz размер lari 29, 30 размер lari qolgan. Narxi atiga 45 ming so'mdan. Qaytaraman, 29, 30 размер lari bor qolgan, 31 lari bitta ikkita chiqadi. Ko'rishinglar mumkin. 45 ming, 45 ming, 45 ming, 45 ming va 45 ming so'm. Xitoyda mahsuloti. Mana shu yerdagi barcha shimlarimiz 45 mingdan. Buni ustidagi shimlarimiz ham atiga 45 mingdan mana. Ko'rib olishinglar mumkin. Qanaqasi bor shimlarni deganlarga 45 mingdan olib olishinglar mumkin. Доставка 12 ta viloyatga bor. Pochta orqali chiqarib yuboradi. Misol uchun sizlar 3 ta shim заказ qilayotgan bo'lsanglar, misol uchun 1 kilogramm chiqsa, taxminan 20 ming so'm bilan любой viloyatni markaziga yetib boradi. Hozir havolar ko'rib turibsizlar, не туда не сюда bo'lyapti. Sizlarga men chin ko'ngildan tavsiya qilgan bo'lardim. Mana bunaqangi bitta anaqa olib olinglar. Ветровка olib olinglar. Xo'p, Kunduzi issiq bo'lyapti, ertalab va kechki payt salqin bo'lyapti. Misol uchun, qaysidir akalarimiz bozorga chiqib savdo qiladi, qaysidir akalarimiz ertalab turib ishga borishi bor. Mana shundan bitta olsanglar, yengil, maza qilib kiyasizlar. Buni narxi nechi pul qilib beramiz? 90 000 so'mdan ekan. Qaranglar, mana o'zim olganimda ham 100 000dan kam bermagan bular. 90 000 so'mdan olib olishinglar mumkin. Yana bittasini kiyib ko'rsataman. Bularimiz 250 000, 300 000 sotilgan. Hozir olib qo'yib, misol uchun, bu yili kerak bo'lganda kiyib, keyingi yili kiysanglar ham, lekin mazza qilib kiyasizlar. Atiga 90 000 so'm. Odamni ustida, mana qaranglar, qanaqa zo'r turibdi. 90 000 so'mga oldi deb o'ylamaydida hech kim. Atiga 90 000ga arziydimi, arzimaydimi, kommentariyada yozib qoldiring. Mana buni qaranglar, вообще zo'r turibdi. 90 000 so'm atiga. Ho'p, yana sizlarga aytmoqchi bo'lganim, bu tomondagi triko shalvarlarimiz narxlari aralashma narxlarda, ko'rishinglar mumkin. Narxlari aralashma narxlarda. Qaranglar, qanaqa zo'r zo'r tovarlardan keldi. Birinchi sentr do'konimiz, lokatsiya ham qulay. Bularimizni narxi aralashma narxlarda. Xo'p, ko'rishinglar mumkin. Do'konimiz xuddi katta va assortimentlar bomba. Bu tomonda ham aralashma narxdagi oyoq kiyimlarimiz bor. Narxlari aralashma narxlarda. Ko'rishinglar mumkin. Har xil nimalarni uchratishinglar mumkin. Brendlarda. Xo'p, demak, bu tomondagilar 79 ming bular. Mana shu yerda sanoqli oyoq kiyimimiz qilgan 79 ming so'mdan va bu tomondagi futbolkalar ham, sumkalar ham narxlari aralashma narxlarda. Kelinglar, ming marta eshitgandan ko'ra kelib turib bir marta ustinglarga tashlab ko'ringlar. И man sizga tushuntiraman. Manda bu tomoni Chilonzor metro, bu tomoni Chilonzor metro, Chilonzor metroni yonida eski Korzinka bor, mana Integra savdo markazi bo'lgan hozir. Xuddi shuni yon tomonida Brand Center do'konimiz. Ertalab 10 dan kechki payt 10 gacha har kuni ishlanadi. Yaqinroq olib keling, admin raqamini ko'rsatib o'taman. 90 lik kodi bilan 880 55 66. Qaytaraman. 90 lik 880 55 66. 12 ta viloyatga доставка xizmati bor. Videoga albatta layk bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Sifatli tovarlar, hamyonbop bo'lgan narxlarda. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. 18 ming so'mga arziydimi, arzimaydimi? Ustimga kiyib olgan. Hammanglar Brand Centerda kutamiz.